o'quvchilar demak bugun trigonometrik tengsizliklar mavzusini ikkinchi darsini boshlaymiz Xo'p, 21 misoldan boshlamoqchiman qarang 21 birinchi berilishi mana shu demak bu tengsizlik ishlashimiz uchun buni minus qilib bu yoqqa o'tkazamiz keyin tengsizlikning ikki tomonini ildiz osti bo'lib bo'li buni oldida 1 bor koeffitsient to'g'rimi kosinusni ham sinusni ham oldida demak 1 taqsim ildiz osti ikki bu yerda ham 1 taqsim ildioz 2, a 0 ildiz osti ikkiga bo'lsak nol, nol bo'ladi Kim buniqutqarsak ildioz osti ikki taqsim ikki ilzoz osti ikki taqsim ikki bo'ladi demak buni kosinus 45 besh gradus deb olsak bo'ladi kosinus 45 besh gradusda ildiz osti ikki taqsim ikkiga teng bunisini sinus 45 besh gradus deb olsak bo'ladi mana maqsad buni formulaga olib kelish bu formulaga keldi mana kosinus alfa plyus betta formulsiga keldi mana kosinus alfa kosinus beta minus sinus alfa sinus beta. bu tengslik ishorasi o'zgarmaydi endi mana buni ishlash mumkin bu oson bo'lib qoldi mana kosinus kichik noldan ya'ni kosinus alfa kichik noldan kosinus qaysi choraklarda manfiy degani bu kosinus demak mana ikkinchi va uchinchi choraklarda manfiy ya'ni kosinusni manfiyligi pi taqsim ikkidan boshlanadi to'qson gradusdan boshlanadi to uch pi taqsim ikkigacha davom etib keladi javob yozayotganda demak pi taqsim ikki pilyus ikki pik keyin uch pi taqsim ikki pilus ikki pika, pika deymiz bu mana bu x plus qirq besh gradusni oralig'i Demek mana x plyus pi taqsim to'rt deb yozib oldik qirq besh gradusni radianga o'tkazdik endi mana shu pi taqsim to'rtni pi taqsim ikkidan ham uch pi taqsim ikkidan ham ayirib tashlaymiz pi taqsim ikkidan ayirib tashlsak pi taqsim to'rt qoladi 3 pi taqsim ikkidan ayirsak besh pi taqsim to'rt bo'ladi demak javob mana mana shu bo'lar ekan demak ye javob ekan endi yigirma ikkinchi misolimizni qaraymiz tangenens alfa kattayoka teng -te birdan tangens nechchi gradusda birga teng qirq besh gradusda ikkinchisini topish uchun uni ustiga pi qo'shamiz ya'ni besh pi taqsim to'rt bo'ladi demak katta bo'lgani uchun aytgandim sizlarga tangnes sinus o'qi bilan qaraydi deganim demak tepaga qarab ketadi mana javob demak pi taqsim to'rt plus pika pi taqsim ikki plus pika bo'ladi tanges davrga pika qo'shiladi bunisini yozib o'tirmaymiz bittasini yozsak shuni ustiga pi qo'shilsa mana bunisi keladi o'zi shu uchun shunisini o'zini yozamiz m pi taqsim to'rt plyus pik pi taqsim ikki plyus pik pi taqsim ikkiga oddiy qovus bo'ladi sababi pi taqsim ikki bilan minus pi taqsim ikkini hech qachon olmaydi tangens bu yerda tengi bo'lsa faqat mana bu besh pi taqsim to'rt bilan pi taqsim to'rtga tegishli endi bu x pilyus pi taqsim to'rtni oralig'i edi mana bu demak pi taqsim to'rtni bu yoqqa o'tkazamiz minus qilib pi taqsim to'rtlar ketib pnni o'zi qoladi mana buni bu yoqqa o'tqizsak minus bo'lib ayrilib ketsa pi taqsim to'rt qoladi javob demak mana mana shu bo'lar ekan bu pi taqsim to'rtda to'rtburchak qovuz bo'ladida mana bunda oddiy qovuz bo'ladi d javob ekan keyingi yigirma to'rtinchi misolimiz tengslikni eng katta va eng kichik yechimlari ayirmasini toping debdi bu oraliq buni hech narsa ishlash kerak emas noldan pi taqsim ikkigacha oraliq mana buni ishlashimiz kerak bu qo'sh tengsizlik buni ishlashda ikki marta ishlab javob birlashtirib o'tirmaysizlarda qaranglar tangnens x katta yoki teng birdan mana pi taqsim to'rtdan boshlanadida to pi taqsim ikkigacha keladi bunisi besh p taqsim to'rtdan boshlanib pi taqsim uch p taqsim ikkigacha keladi mana bu javob bunisi tanges x kichik yoki teng ilzozsi uchdan tangrens nechi gradusda ilzozi uchga teng oltmish gradusda de. Demek mana 60 gradus bu tangir salfa kichik kichik bo'lsa demak bu yoqqa qarab chiziladi mana bu yoqqacha keladi demak bunisi mana bu yerdan boshlab bu yoqqa qarab ketadibu yoqakeladi demak ikki marta shtrixlangan oraliq yechim bo'ladi chunki bu qo'sh tengsizlik to'g'rimi demak javob mana pi taqsim to'rt plus pndan pi taqsim uch plus pngacha bo'ladi endi bu pilarni o'rniga nol bersak p taqsim to'rtdan pi taqsim uchgacha bo'lib qoladi mana demak mana shu oraliqdagi nolu pi taqsim ikki ya'ni nol gradusdan to'qson gradusd oralig'idagi yechimlari o'zi mana shular boshqa yechim yo'q bu yerga hozir bir qo'ysak oshib ketadi demak kichigi kattasi mana kichigidan kattasini kattasidan kichigini ayir deyapti javob demak pi taqsim o'n ikki bo'ldi <laughs> ho'p <laughs> <laughs> demak yigirma beshinchi misolimizda aniqlanish sohasini toping degan demak juft ildiz ostidagi ifoda har doim kattayaa teng noldan bo'lishi kerak aniqlanish sohasida demak buni kattaok teng noldan dedik bir yoqqa o'tsa katangnus x kattakka teng bir bo'ldi demak katangnus pi taqsim to'rtda birga teng besh pi taqsim to'rtd birga teng katangnus indi kosinus o'qi bo'yicha bo'ladi katta desa demak kosinus o'qi bo'yicha tepaga qarab ketishi kerak demak javob mana bu yerda nol gradus nol gradus plus pn bo'ldikeyin pi taqsim to'rt plyus p n bo'ldi nol gradus yozilmaydi shu uchun pnni o'zi bo'ldi buni olmaydi nol bilan pini olmaydi ka tangniz pi taqsim ikki bilan minus pi taqsim ikkini olmasdi demak bu pi taqsim 4 plyus pinni o'zini yozdik bunda teng belgisi borligi uchun bundi oladi to'rtchahos bo'ladi demak javob s ekan yigirma yettinchi misolimizda ham aniqlanish sohasini topishimiz kerak mana shu oraliqdagi hop Hı... yechimini topishimiz kerak ekan demak mana juft yildiz bo'lgani uchun juft ildiz ichini hammasini kattoki teng noldan dedik buni ishlasak 1 bu yoqqa o'tsa minus bir bo'li o'tdi bir taqsim bu yoqqa o'tsa minus bir darajaga chiqadi mana 1/2 ikki minus birinchisi 2 bo'ladi kosinus x kichikyok teng ikkidan bu har doim to'g'ri kosinus ning qiymati -1 bir bir oraliq shuning uchun minus sekslikdan plus seksilikkacha bu har doim to'g'ri demak ikkinchi aniqlanish sohamizga qaraymiz o'shani javobi nima bo'lsa javob shu bo'ladi ya'ni logarifmning aniqlanish sohasi bor kosinus x katta nol ya'ni a asosiga ko'ra b bo'lsa b, b katta nol shartini olamiz mana kosinus katta nol bu demak kosinus k qaysi choraklarda musbat edi 1 bilan 4 da. demak minus pi taqsim dan to pi taqsim gacha oraliq yechim bo'ladi demak yozganda minus pi taqsim 2 pilyus ikki pik pi taqsim 2 plus ikki pika deb yozamiz kosinus alfa bo'lgani uchun davri ikki pika bo'ladi buni. ana -an endi oraliq bergan 0 2 pi oraliq mana 0 nolu 2 pi oraliq mana shu chegara 0 bilan 2 pi chegara ana endi bu enlani o'rniga nol qo'ysak mins pi taqsim ikkidan pi 2 gacha bo'ladi mins pi 2 dan pi taqsim gacha mana mana bu bo'ladi mana bu Xo'p, 1 qo'ysak bu 3 pi taqsim ikkidan besh bi 2 ikkigacha bo'ladi mana 3 bi taqsim dan 5 pi taqsim ikkigacha bo'ladi mana bu oraliq bo'ladi javob yozganda demak mana bu bu yog'i oraliqqa kirmaydi shuning uchun 0 noldan pi taqsim ikkigacha bo'ladi mana bu mana bi 2 ikkini olmaydi keyin bu yerdan boshlanib 3 pi 2 bin, pi 2 dan pi gacha bo'ladi mana 3 pi taqsim ikkidan pi gacha bo'ladi buni o'zi 0 nolu 2 pi oraliq to'rtburchak qovusda bo'lgani uchun ular to'rtburchaq qovusda bo'ladi lekin bu oddiy qavsda bo'lgani uchun mana pi tasim ikki bilan 3 pi taqsim ikki oddiy qavsda bo'ladi keyingi misolimiz Xo'p. 35 beshinchi misol demak nolu pi oraliqda yechimlarini toping debdi qaranglar pi minus y pni qiymati 3.14, butun y ni qiymati ikki buni ayirsak nol butun bo'ladi demak bu 1 dan kichik son buni 1 ni mana shuni 0 nolinchi darajasi deymiz Tengsizlikni asoslari bir xil bo'lsa agar asosi birdan kichik son bo'lsa 0.1 bir oraliqda bo'lsa tengsizlik ishorasi teskarisiga o'zgaradi demak ln cos 2x kichik yoki teng dan bo'lib qoladi mana kichik yoki teng tenglik ishorasi o'zgardi buni kosinus kvadrat kvadratni sinus kvadrat kvadrati deb a kvadrat minus b kvadrat bo'yicha ikkitaga ajratsalariniz bu kosinus ikki alfaga kelib qoladi o'zi mana shuni shuiozi 1 ga teng bo'lib ketadi demak ln degani ye asosiga ko'ra degani ye bu yoqqa o'tganda ye ni nolinchisi 1 bo'lib qoladi 1 dan katta bo'lgani uchun tengsizlik ishorasi o'zgarmaydi demak kosinus 2x kichyoki teng bir bu ham har doim to'g'ri chunki kosinus alfani qiymatlar sohasi minus biri bir oralig'ida birdan kichik yoki teng deyapti har doim to'g'ri bu demak javob minus sheksilikdan plyus chekslikkacha bo'ldi bu bu degani mana funksiyani aniqlanish sohasi va logarifm aniqlanish sohasini javobi o'zi nima bo'lsa misol javob shu bo'ladi degani bo'ladi bu chunki mana bunda barcha sonlarni olaver deyapti bu demak buni b kattadan ol sharti bor mana yani, kosinus alfa kattan oldan demak buni ishlasak minus pi taqsim ikkidan to p 2 ikkigacha musbat oraliq kosinus ikki ks bo'lgani uchun keyin ikkiga mana oralig'ini yozdik keyin ikki ks 2 uchun ikkiga bo'libosa javobimiz minus pi taqsim to'rt plus pkp taqsim to'rt plus pk bo'ldi endi ho'p bu yerda oraliq bergandi 0 pi oraliq shu uchun nni o'rniga 0 qo'ysak minus pi taqsim to'rtdan pilus pi 4 to'rtgacha bo'ladi 1 qo'ysak 3 pi taqsim to'rtdan 5 pi 4 to'rtgacha bo'ladi ana endi shuni sonlar orqaga chizamiz mana chegarani qo'yib oldik 0 dan noldan gacha oralig'imiz mana 0 dan noldan gacha. mana 4 dan 4 to'rtgacha mana shiriqlab chizdik mana bu javobimizni endi uch bit taqsim to'rtdan besh bit taqsim to'rtgacha man to'rtdan besh bu 4 to'rtgacha chizdik bu misol oraliqni o'zini ham chizdik mana o'rtada ikki marta chiziqlangan joy 0 dan 4 to'rtgacha mana i uch bi taqsim to'rtdan mana. javob shu bo'lar ekan mana y javob keyingisi 38 misolimizda Xo'p, kesmada nechta işte butun son funksiyani aniqlanish sohasiga tegishli deyapti de. bu yerda hozir aniqlanish sohasi mana juft ildiz kattoka teng nol deyishimiz kerak bu ham juft ildiz kattok teng nol deyishimiz kerak bu yerda sin kvadrat alfa kattoki teng nol oldigi minusi bor bu sin kvadrat alfa har doim musbat son kvadrati bo'lgani uchun oldidagi minus bilan har doim manfiy son demak bu faqatgina teng nolga teng bo'lishi mumkin musbat bo'la olmaydi shuning uchun shuni 0 ga tenglashtirib ishlasak 2px x teng nol sinus alfa teng nol bo'lganda pika bo'lardi javobi pi ga bo'l ks barobar n taqsim ikki bo'ldi n tegishli zet ya'ni butun sonlarni qo'yish mumkin n o'rniga buni ishlasak musbat qilib ochamiz bir marta modulni musbat qilib ochsak nol kattaka teng 0. yechimga ega demak javobi 0 dan cheksizlikgacha chiqdi manfiy qilib ochsak -x -x minus ek teng 0, -2 ikkiga bo' k kichilika teng 0 nolda qaysi shart qo'ygan bo'lsak o'sha javob chiqdi bu ham yechimga ega demak mana bu x o'rniga ixtiyoriy sonni qo'ysak ham qanoatlantirar ekan demak bunga ahamiyati yo'q ekan demak mana shu yerda nechta butun son bo'lsa hammasi tengsizlikni yechimi bo'la olar ekan bu yerda nechta butun son bor mana -13 dan 0 gacha o'zi 13 ta bor nolni o'zi bitta bu yerda 1 dan 18 gacha 18 ta bor qo'shsak demak 32 ta son bor 42 ikkinchi misolimiz ko'rsatkichli tengsizlik demak asoslari bir xil birdan katta asoslarni tashlab darajalarni o'zi qoladi bu qo'sh tengsizlik bo'lib qoldi xo'p mana bittasini yopib tursak sinus k kichik yoki teng ilzozi uch taqsim ikkida mana ilzozi taqsim ikki pi taqsim uchu ikki pi taqsim uch kichik bo'lsa demak pasti bo'ladi past qismi bunisini yopib tursak bu yog'i sin sk teng bir taqsim ikkidan ya'ni pi taqsim olti bilan 5 pi taqsim olti katt deyapti tepa qism bo'ladi demak pi taqsim oltidan uch pi 3 gacha 2 marta shtrixlanyapti i mana bu yerda 5 pi taqsim oltidan ikki pi 3 gacha 2 marta shrixlanyapti javob shu bo'ladi demak mana pi taqsim olti plyus ikki pi k pi taqsim uch plyus ikki pi k keyin bunisi ikki pi taqsim uch plus ikki pi ka besh pi taqsim olti plyus ikki pi k mana javob bu yerda eng katta va eng kichik qiymatlari yig'indisini toping degan, ya'ni yechimlari yig'indisini 0 2 pi oralig'ida pilarni o'rniga 0 bersak pi taqsim oltidan pi taqsim uchgacha bo'ladi javob 1 bersak bu oraliqdan oshib ketadi demak bo'ldi bundan shu chiqdi bunisiga 0 bersak 2 pi taqsim uch bilan 5 pi taqsim olti bo'ladi 1 bersak bundan oshib ketadi demak bu yerda eng kichigi pi taqsim 6, bu yerda eng kattasi 5 pi taqsim olti shu ikkalasini qo'shdik qo'shsak ho'p bu yerda yozamiz 5 bo'ladi 6 pi 6. olti demak pi bo'lar ekan javobi ho'p keyingi 43 uchinchi misolimiz qaranglar kosinus sinus x kichik noldan deyapti bu yechimga ega emas buni ikki xil yo'l bilan tushuntirib beraman sizlarga birinchisi qaranglar shuni x deb faraz qilinglar ya'ni kosinus x kichik noldan kosinus mana bu choraklada kichik nolda ya'ni bit taqsim ikkidan uch bi taqsim ikkigacha mana Pi taqsm 2 plus ikki pik ub taqsim ikki plyus ikki pi ka sinus oralig'i endi chunki alfani o'rniga sinus k kelyapti buni qiymati deb oladgan bo'lsalarini uch butun yuzano'n bo'lsak bir butun um, ellik kişik... bu ham o'sha bir butun ellik 3 kara uch bo'lyapti sinus alfani oralig'i dan 1.5 dan katta 4.5 dan kichik deyapti bu oraliqda sinus qiymatga ega emas shuning uchun bo'sh to'plam yoki boshqacha qilib tushunishlaringiz ham mumkin mana mana qilib qaranglar kosinus sinus x kichik 0 dan deyapti A sinus x xni o'zi qiymatlar sohasi -1 1. minus yani. yani, de mi? yani, da minus ellik gradus plyus birda plyus ellik yetti gradus degani ya'ni bu aytmoqchiki kosinus deyapti minus ellik gradusdan to 57 gradusgacha oraliqda manfiy bo'ladi deyapti demak mana bu choraklarda kosinus musbat edi bu bu chorakda musbat buada manfiy demak noto'g'ri gapiryapti noto'g'ri gapirgani uchun ham bu bo'sh to'plam işte, ya'ni bunaqa emas demoqchi de, de, biz. agar shu katta nol bo'lsa edi bu to'g'ri bo'lar. javob minus seksizlikdan plyus sekkizlikkacha bo'lardi Xo'p, endi 48 misolimizni qaraymiz bu formula kosinus sik minus bir taqsim ikkini formulasi kvadrat ketsa modul qoladi keyin ikki tomonni kvadratga oshirib bir tomonga o'tkazsak a b mana a b a b keyin buni ixchamlasak bu -1 bo'ladi bu nol bo'lib ketadi endi -1 bu cos bu mana bu ko'paytuvchi doim manfiy chunki kosinusni qiymati minus bir bir oraliq minus birdan birgacha lюboy sonni qo'ysalaringiz ham javob manfiy chiqaveradi faqat kosinus ik teng bir bo'lganda nol bo'ladi shuning uchun kosinus ik teng bir deb yechimni olib olamizda buni tashz chunki bu doim manfiy manfiy bo'lib bo'la demak ishorasini ham o'zgartirib yuboradi mana kosinus x o'zi kichik teng noldan bo'lib qoladi demak bu kosinus k teng bir deb olib tengilikni ta xuddiki tengsizliklarda a kvadrat masalan keyin ko'paytirgan nimadir kichik yoki teng nol bo'lib qolsa edi buni tengi borligi uchun nolga tenglashtiruvchi nuqtani olib olib keyin tashu xuddi shunaqa qilyapmiz bu yerda ham bu doim manfiyligi aniq doim manfiy shuning uchun uni tashib tenglik ishorasi teskarisiga o'zgaryapti manfiy songa bo'lib uchun a buni nolga tenglashtiruvchi nuqtani olib olamiz chunki mana u yerda tengi bor mana bu ham bitta yechim bo'ladi endi mana buni o'zini ishlaymiz buni ishlasak mana kosinus x kichik dan deyaptimi demak mana bu choraklarda kichik dan pi taqsim dan 3 pi taqsim gacha mana pi taqsim ikki plyus pi pika uch b taqsim ikki plyus ikki pika bo'ladi javob javob demak mana bu bilan mana bu mana bu bilan mana mana bu tushunarlimi keyingi elliginchi misolimizni ko'paytiruvchiga ajratib bergan demak xuddi hozirkiga o'xshab musbat uchun manfiy aniqlashimiz kerak bu doim musbat ko'paytiruvchi mana pi 3.14 butun yuzdan bo'lsak 57 shunaqa bo'ladi taxminan demak kosinusdan eng kichik qiymati minus ni qo'ysak 0.57 chiqyapti javobi demak doim musbat shlabomiz shundoq ga tenglashtiruvchi nuqta ham yo'q bu pi taqsim uch bir butun nechidir bu doim manfiy endi eng katta qiymat birni qo'ysak ham birdan bir butun ellik yettini bir butun uchni ayirib yuborsak minus nol butun uch chiqadi demak doim manfiy bo'lib bo'liba buni demak tengszlik ishorasi teskarisiga o'zgarib ketadi bu kvadrat bo'lgani uchun buni ildoz ostida uchni kvadrati desak a minus b plyus b qilib ikkitaga ajratsak bo'ladi endi mana mana shu qoldi faqat kichik yoki teng nol bo'ldi bu manfiy bo'lib buga uchun endi bu javobi mana bunaqa chiqadi minus bir taqsim ildiz osti uchdan plyus bir taqim ilioz uchgacha bu qo'sh tengsizlik bunaqa misol ishladik mana bittasini yopib tursak tangnes x kichik bir taqsim ildoz osti uchdan o'ttiz gradusda bir taqsim ildoz osti uchga teng mana o'ttiz gradusda kichik bo'lgani uchun demak bu yoqqa qarab ketadi mana buyoqqacha и e bu yog'i mana bu yerdan boshlab bu yoqqacha ketadi endi buni yopib tursak tangnes x katta yoki teng minus bir taqsim iliz sti uchdan minus bir taqsim ilz uch demak mana bu bo'ladi ya'ni kichik bo'lgani uchun bu yoqqa qarab ketadi mana bunga qarab demak shunda de ikki marta shtrixlangan oraliq mana ma bu yer bo'lyapti minus pi taqsim olti plus pikadan pi taqsim olti plus pikagacha bo'lyapti javob ye bo'lar ekan keyingi misolimiz qaranglar sinus x kichik yoki teng uch a minus olti taqsim a plus bir deyapti a ning qanday qiymatlarida mana aning qanday qiymatlarida tengsizlik yechimga ega emas deyapti yechimga ega bo'lmasligi uchun mana faraz qilinglar mana shu mana mana shuni o'rni mana shu kichik bo'lsa minus birdan Buradan, bulsa, sinuz, x, küçük, küçük, minus dan kichik sonlar bo'lsa shu bu yechimga ega bo'lmaydi chunki mana sinus x kichik yo kichik minus dan bo'lsa kichik minus dan bo'lsa bu yechimga ega emasda chunki sinus x qiymati minus biri bir oralig'ida shuning uchun shuni mana shuni kichik minus dan deb shuni ishlaymiz javobi chiqadi mana minus dan 5 taqsim to'rt besh taqsim demak a javob bo'lar ekan